Assalomu alaykum. Kodingiz uchun maxsus Springres darslariga xush kelibsiz. Hammangizga assalomu alaykumlar. Sizlarni Springres darsida ko'rib turgandan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan Xudo xohlasa qurut haqida gaplashamiz. Umuman qurut nima ekanligini hozir bugun gaplashamiz, ammo u nima ish qilishi kerak, qanaqa yoziladi, sizlar bilan uni tugatib bo'ldik, qilib oldik. Qurut degani kimdir qurut dedi, kimdir krat dedi, kimdir krut dedi, xullas tushundingizmi? Krut deb ataladi. Bir inglizchasini o'zingiz to'liq aytib ko'rasiz. Va bu bizda create, read, update, delete so'zlarini qisqartmasi hisoblanadi. Create degani yaratish, read o'qish, update degani o'zgartirish, delete qilish dedi. Krut amallarini bajarib keling deganda bitta entity'ni shu create qilish, read qilish, update qilish, delete qilish API'larini yaratib keling dedi. Ya'ni masalan sizga masalan studentning krudini ko'rsating. Studentni krudini yasang desa, bu degani menga oshna studentni create qilishga, read qilishga, update qilishga, delete qilishga API'larni yasa dedi. Create'ni tushunding, ya'ni yaratishga, ya'ni biz sizlar bilan mana bu joyda mana qani edi mana create API'ni yasadik, ya'ni studentni create qiladigan API'ni yasadik. Xo'p, keyin read degani bor, studentni o'qib olish. Biz mana shu joyda studentni barchasini o'qib oladigan API'ni yasadik va IDsi bo'yicha mana read qiladigan API'ni yasadik. Mana shu joyda mana ikkita API yasadik. Bu ikkalasi shu readga kirib ketadi. Shu studentni barchasini oladi birinchisi va ikkinchisi o'sha studentni IDsi bo'yicha oladigan API'ni yasadik. Keyingisi krutdagi update metod, ya'ni studentni update qilish metodini yasang deyapti. Va mana sizlar bilan studentni update qilish metodini yasadik. Shu bizda shu krut amalini update bo'ldi. Va keyingisi bizda delete ekan, demak studentni delete qiladigan API'ni yasashimiz kerak. Mana studentni delete qiladigan API'ni yasadik. Ya'ni shu studentni krutini yasadik desak ham bo'laveradi. Tushungansizki-da? Va biz mana bu joyda endi yasadik deb men bu yerda ko'rsatdim, chunki biz buni o'zimiz yozib tekshirib ko'rgan edik. Mana bu joyda mana bizda shu API'larimiz. Mana bu bizda get all va IDsi bo'yicha readlar turibdi. Mana bu joyda create turibdi. Mana bu joyda update, mana bu joyda delete turibdi. Va hokazo shu narsa bizda studentni krut amallari edi. Shu narsani biz sizlar bilan yasab oldik. Xo'p, endi hozir krut so'rashadimi yo'qmi bilmadim. Hozir biz paytimizda shu ish bor, ish qirsa, qidirsa deylik, sabisedniga borganda ozgina savol javob qilardi va nimadir krutini qilib ber menga deb so'rashardi. Ya'ni bitta krutni qilib ber, demak krutni qilsa qo'lida ish keladi, zo'r bu, vaqti dahshat bu deb tushunishar edi. Hozir bitta krutni qilib borsangiz, ustiga nima bo'lib qolmaydi. U zo'r emas dedi, ha, qo'lida ish kelar ekan dedi, lekin zo'r degani emas. Hozir masalan ishga borganda уже siz qiladigan kichikroq, kattaroq loyihalarni ko'rsatish kerak. Uning ichida o'sha security, databaseligi ulangani, hammasi konfiguratsiya qilingan, chiroyli qilib yasalgan, dokumentatsiyasi qilingan loyihani olib borsangiz, ha, yaxshi qo'lida ish kelar ekan dedi-da. Biz sizlar bilan xudo xohlasa shu loyihalarni qilamiz. Ya'ni polni bitta loyiha qilib, uni security muammo uni deylik o'sha database ulanganmi, flyway'mi, loglarmi, hokazo hammasi dokumentatsiyalarini yasab, chiroyli qilib bitta oxali bosqichma-bosqich shu narsalarni davom ettiribmiz. Oxirida shu narsani olib borib, ishga borganda xudo xohlasa, mana proyekt misanga, mana proyekt deb shu ko'rsata oladigan darajada xudo xohlasa shu loyihalarni birgalikda sizlar bilan qilamiz. Demak, shuning bilan bu videoni tugatsak bo'laveradi. Mattirma deb pashsha yuribdim. Bilmadim, nima deyapti. Mayda narsa. Anu prikolni ko'rganmiz, gapirib turgan payt og'ziga chivin kirib ketadi, pashsha kirib ketadi. Men o'zim kirib ketgani yo'q, lekin nimadir maydami, ne uchib yuribdi-da. Falakat. Xo'p, bo'ldi. Shu narsani sizlar bilan yasab bo'ldik studentda. Demak, hozircha shu kontrollerda biroz ishlarni bajardik, lekin bu hali hammasi degani emas. Jigarlar hali bitta ishimiz ko'p. Endi hozir servisga o'tamiz, servisga bog'laymiz va servisdagi o'sha statuslar bilan ishlagan joyimiz bor, response entity degan narsalarimiz bor, exception handling degan bor, validatsiya degan narsalar bor. Bular hali o'rganadigan muhim narsalarimiz ko'p. Biz hali endi shuni oddiy sodda variantini qildik. Endi qolganini xudo xohlasa yana sizlar bilan keyingi darsda qilishni boshlab yuramiz. Demak, eslatib qo'yishim kerak, bu videolarni bir qismini biz VideoHub'da YouTube'da joylashtirganmiz. Barcha to'liq variantini siz VideoHub portalida topishingiz mumkin bo'ladi. VideoHub portalida nafaqat videolar, balki o'sha qo'llab-quvvatlash xizmati ham bor va o'sha sizlar mana shu loyiha davomida qanday qiyinchilik bo'lsa, o'xshamagan joyi bo'lsa, o'sha VideoHub'da yozib, portalda yozib bizga so'rasangiz, biz albatta o'sha ishlamagan yoki chiqmagan joylarga sizga qarashib, tushuntirib, shu loyihani, mana shu darslarni yaxshiroq o'rganishingizga xohlasa qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Demak,
Shuning bilan bu darsimizni tugatamiz va keyingi darsda sizlarga xudo xohlasa yangi mavzularni o'rganishni davom ettiramiz. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.